Alo. Alo. Ha, o'rtoq, bozorda ko'rinmayapsan? Ha, yaxshi, zo'r bo'yapti. Ha, shu sen aytgandagi tarozini olib borib anunga qildirib kelgandan keyin 200 gramdan yutib yotdimmi? Ha. Ayyo, nazoratchi kelib ketgandan keyin qilib qo'yibmanda, unaqa ungacha to'g'rilab qo'yibman. Hatto shunaqa holatda bo'lgan, tarozga o'yib qo'rg'oshimini chiqarib tashab Toshkentda qo'rqoshim bo'ladi. Tortadi, o'tda 2 kilo tort beradi, borsangiz 1 kilo 700 kilo 8 chiqadi. Xudodan qo'rqmaydi. Tarozdan uryapti, metrdan uryapti, kilosidan uryapti, yomon molini yaxshi deb sotyapti. Bu hammasi bu xalqqa haqiqiy urush, bu biron islom aqidasi bo'yicha to'g'ri kelmaydi. Ha, oddiyroq olmalarni 2000 dan olib 5000 ga sotyapman. Men yaxshi-yaxshi apelsin, men olmalarni 7000 dan olib, mana 12000, 13000 dan urib yotibman. Odamlar ham olaveradi, tovba qildim. Menga nima? Menga foyda bo'lsa bo'ldi-da. Ha, yaxshi-yaxshi. Ha, bo'ldi, bo'lmasa ertaga kelsang ko'rishamiz, ha? Ha, bo'pti, mana klient ham kelib qoldi. Bo'pti, bo'pti. Xo'p, xo'p. Bo'pti, xo'p. Keling, oke. Yaxshimisiz? Olma zo'r okes, garantiya. Bundan ortib tusha olmayman. O'zi biz 5 sim ustida yesak yeymiz. Bo'ladigan nech pul buni? Kam bor deman endisa. Doda menga 5 mingga tushgan dedi. Men aytaman, sen bunaqa demay. To'g'ri kelmaydi degin bo'ldi. Saatga 5 mingga tushgan desang, 5 ming 10 tinga tushgan bo'lsa, senga harom bo'ladi. Sababki sen aldayapsan. Shunga o'xshagan mana bizada ko'p voqea bo'ladi. Men bo'lmaydi, ko'pchilik eshitayotganlar ham biladi, men gapiraman doim. Qo'y, bolalaring bormi? Unaqa qilmalaring. Etib sotlari, et. Yana bitta savolamiz og'ri bilan bo'ladi mana aka sizga. Mana, mana, ko'rib oling, bu yerdan o'tib aka. Biz klientlarni aldab sotish xohlamaymiz-da aka. Ko'rdingizmi? Mana, aka. Ye, barakasini bersin, aka, barakasini bersin. Rozi bo'ling, xudo. Bo'ldi, aka. Ye, bemalol kelaverasiz. Bemalol kelaverasiz. Yaxshi joylardan qilib beraman. Bo'ldi, bo'ldi, aka. To'g'ri, aka. Sog' bo'ling. Ha, o'rta nima deyotding? Ha, yana bitta klient kelib qoldi-da. Bechora. Tarbiyaning vaqtida joyida bo'lmaganligi oqibati asosida odamlar ko'nikib ketdi shu narsaga. Mana Chorsuvda men ham ko'p chiqaman, o'shaganman boshqa. Chunki ataylab masjidga borardim. Shu odam namoz o'qiydimi yo'qmi? Qaytarib kelib yana shu abidan keyin yana aylanardim shu bozorda sotadigan tarozidan uradiganlarni. Chunki biz bir xillarga bu masjidda o'qish palanchamiz. Biz o'qiyotibmiz. Bizda unaqa narsa bo'lmaydi degan ma'noda o'tib ketaveradi deydi-da, buni oxirini o'ylamaydi. Ertaga boradigan joying hammasi bitta joyda. So'rovi o'ziga yarasha aytilyapti. Nafsim mening balodir, turli kuyga salodir. Nafsi yo'lida o'zgalarning haqqidan tab tortmayotgan bu kabi kimsalar halol, harom tushunchalardan ancha yiroqda. Yuzni shuvut qiladigan qilmishlarni og'zini to'ldirib maqtanishning o'zi to'rtmuchasi sog' tog'ni ursa talqon qiladigan yigitlar uchun nomus emasmi aslida? Eng achinarlisi, bu xatti-harakatlarning oqibati juda ayanchli. Bu oqibatlar nafaqat bir oilaning, balki butun bir jamiyatning og'riqli nuqtasi bo'lishi shubhasiz. Qarangki, ko'rsatuvimiz keng omma e'tiboridagi mavzular bilan tiliga tushib, ijtimoiy tarmoqlarda ham muhokamaga sabab bo'lmoqda. Buni e'tirof etib, o'z hayotida yuz bergan noxushliklarni bizga hikoya qilgan ayolning murojaatiga befarq qarolmadik. Ular ko'p yillar savdoda faoliyat yuritib, o'zgalarning haqqidan xazar qilmagani oqibati esa boshiga kutilmagan kulfatlar tushgani haqida to'xtaldi. Biz aynan ushbu ayolning murojaatiga tayangan holda ko'rsatuvni tayyorlashga harakat qildik va ko'pni ko'rgan Peru badavlat otaxonlarning fikrlari bilan ham o'rtoqlashdik. Yarim kilo edi. Bo'ldi.
Juda chiroyli joydan bo'ldi. Uyda mazza qilib yeysizlar-da. Uyingizlar bilan. Otaxon, onaxon bilan ham sho'rva qilib yeydigan bo'ldi-da. Mana. Rahmatdan. Hop, hop, bo'p tukam. Salom aytgan. Keling aka, keling. Qanaqa go'sht qilib beray? Rahmat. Go'shtlar hech bundan olyapti. Endi mana bu suyak qo'shilganlari, ozgina yog'lari borlari 35 ming, 36 ming bo'lib turibdi. Mana laqimlari 45 mingdan. Yangi so'yilgan mana ertalabdan beri mana yarimi qoldi. Unda shuni nechta so'yilgan? Qora qo'chqor. 45 ming qilib beraman buni ham. Qaysi biridan beray? Bu ortiqroq bo'ladi mana 35 ming. 35 mingdan qilib beraman, bo'ladimi? 35 ming. Chiroyli joylarini qilib beraman. Menga chiroyli qilib. Aha. 1 kilo go'sht bersang bo'ladi. Bo'l, 1 kilomi? 1 kilo bo'ladi. Qarang, o'zingiz ko'rsataman. O'zing bilasan-ku, chiroyli qilib beraman. Ha, mana mana chiroyli turibdi. Mana mana shunisi bo'ladi mana. Chiroyli qilib beraman. Ha, mana shu yoyi kamroq bo'lsin, ha? Yo, mana shu yoyi ham mana. Mana shu mana mana shu ikkalasi. 1 kilo bo'ladi, 1 kilo. Bo'ladi mana shu ikkalasi? Bo'l. O'zim zo'r chiroyli qilib beraman. Eng chiroyli go'shtlardan beraman. O'zi klient bo'lib qolasiz. Mana ko'ring, yaxshimi? Mana mana shu go'shtlarni. Uyga borib, uyda kenemlar bilan, bola chaqa bilan mazza qilib, sho'rva qilasiz, osh qilasiz, mazza qilib yeysiz. Hali duo qilasiz. Suyak endi arzon bo'lsa kerak, suyak og'ir bo'ladi albatta. Shu suyak solib, foydasini ko'rib, ko'proq foyda qilay deydi. Baraka topkunlar, o'sha foydasi baribir ko'rasan. Ustiga qo'yib sotasan. Nima qilsan ortiqcha foydali, harom pulli degan fikrlarni endi ularga bir o'qitirib turish kerakda. Bu kabi manzarani gohida o'zimiz ham guvohi bo'lamiz. Ko'zimizni shamg'alat qilib ustasi farang go'sht sotuvchilar itga bersang it yemaydigan suyaklar bilan siylashadi. Aslida go'sht orasidagi suyakning ham foizini kattalar shunday izohlashadi. Go'sht suyaksiz bo'lmaydi degan aniqimiz bor. Go'shtning ham miqdori bor. Go'shtni tushunda o'zi bo'lmaydi endi. U qassob so'yib oladi, so'yib olgandan keyin o'shaniki deydi. Qanaqa bir 25-30% suyak bo'lish kerak. Ana o'sha miqdorda bersa shu sotayotganini. Ana u to'g'ri. Ayrim anaqalarimiz bor, lahm degan narsa chiqib qoldi. Oldin yo'q edi lahm sotishi. Lahm otida go'shini suyagini bu yerga chiqarib otadi, xalvoniga 300 gram o'rniga 400 gramini berib yuboribdi. Eng chiroyli go'shtlardan berdim mana. Aha, keyin kuchuklarga suyak kerak bo'lsa, mana burchaklarda suyaklarimiz ham bor. Yaxshi. Aha. Mana aka, 1 kilo oshig'i bilan go'sht olayotgan odamni ko'rdim-da. U borib nazorat taroziga olib borib torttirdi. Deb borib o'sha sotuvchiga murojaat qilganda, o'sha yerda 150 gram urgan ekan. 2 kilo go'shtdan. Oldingi yili menga guvoh bo'lganman. Eski tushdi bu. Ey, men qarayman bola. Sen menga nima berding, uni bir ko'rgin? Nima berding menga? Nima berdim? Go'sht berdim aka, nima? Bergan go'shtingni ovxonni qara. O'zingizga ko'rsatib berdim-ku. Nimani ko'rsatdim? O'zingiz yoqtirib oldingiz-ku, mana. Xo'p, ko'rsatgan bo'lsang, mana och bu go'shtni och deb ko'rgin, nimani bergan? Mana siyomi aka, sizga yaxshi go'sht berdim-ku, mana qarang. Birinchi mana lahm go'shti. Lahm joylari. Mana nima mana. Bu nima mana qara, mana qara. Mana qara. Insob bormi? Aka, sizga 200 gram, 250 gram chiqyapti bu suyagim. Bu ilili bu, ilili joyi bu. Rosa foydali joyi bu-ku. Sho'rvaga sovursangiz bilasizmi, bolalarga anchagina foydasi bor. Suyakli go'sht deding, mayli, unga ham roziman, mayli. Men suyagingga ham ishlama demayman. Yaxshi go'sht. Lekin men hozir uyimga olib tortganda, bu go'shting 1 kilo emas, 900 gram go'sht chiqyapti-ku. 900 gram chiqdi. Senda insob bormi o'zi? Sen nima deyapsiz? Bir kunda qancha go'sht sotasan o'zi? Menchi birovni haqqigacha hech qachon yo'q. Sen qancha go'sht sotasan bitta bir kunda? 100 kilo, 150 kilo sotaman. 150 kilo go'sht sotganda 100 gram bo'lganda 15 kilogram go'sht yutyapsan sen, bilasanmi? Shuni borib bola chaqangga yedirasanmi? Ota-onangga, uydagilarga qaysi vijdonni yedirasan sen? Insob bormi? Siz o'zicha mani topadigan pulimni hisob-kitob qilmang. Mana shu yerdachi, hamma biladi, mahalladagilar ham biladi, halol ishlayman. Men bu pulni topib borib, ko'rdim halolingni. Yediraman, bo'ptimi? Ko'rdim halolingni. O'zgalarning haqidan qo'rqmaysanmi sen? Nima deganingiz bu? Umuman men birovni haqqiga tegmayman. 100 gram kam beryapsan. Aka, menchi birovni haqqiga hech qachon xiyonat qilgan emasman, bo'ptimi? Birovni haqqidan, o'zgalar haqqidan qo'rqmaydigan bola ekansan. Mana shu birovni haqqini yo'rganligi uchun bola chaqangga birontasi uyingdagilarga biron narsa palakat bo'lsa, nima degan odam bo'lasan, bilasanmi? Hech nima bo'lmaydi, chunki teshib chiqadi har doim. Bilasanmi shuni? Dar haqiqat, tarbiyaning avvali oiladan boshlanadi. Ota-ona haromdan tap tortmasa, qaytaga qing'ir ishi bilan o'rnak bo'lib tursa, har qanday farzand ham bu borada bosar tusarini bilmay qoladi. O'zini pulida gullaganimda 1 million, sof foydadan tashqari 1 million. Yaxshi foyda.
Bırsalar şunu. Gel, kelin opa. Kelin. Yaşımsınız. Yaşımsınız. Sağolunlar. Yaşımsınız. Kelin. Ha, rahmat. Kudavuş kur. Kelin. Menge. Bana matara. Mana. Xolasiz. Mana bitta ham bor mana. Tayyor uchap solingan mana ko'ring. Materiallarni ko'ring mana bular ham chiroyli. Oxirgi kakras materiallar mana tayyor 3 metrdan 2.5 metrdan qilib solib qo'yganman hammasini. Rang yoqmadi menga. Qaysi rang? Buni mana bo'lmasa mana ochig'ini oling. Mana ochiq rang yana svetli rang. Mana. Bo'lmadimi? Mana shu materialingizdan bormi? Voy, yo'q, mana shu oxiri qoldi. Bu eng oxirgi chiqqani, eng zo'ri yaxshi ketdi, lekin mana shu oxirgi qolgan 2.5 metr qoldi bu. 2.5 metr. Mana xolisiz oldingizda o'lchab beraman. O'lchang bo'l. Mana o'lchab beraman. Men ertaga to'yga kiyishim kerak. Hozir hozir. Uchun oldan kelyapman. Mana. Mana ko'ring. Mana. Mana ko'ring. 2.5 metr. Mana. Menga chiqadimi shu? Voy chiqadi bemalol. Enini ko'ryapsizmi? Eni 1.5 ku, eni 1.5. Buni qarang siz uni. Mana ixchamgina xotin ekansiz. Bemalol chiqadi sizga. Bemalol, lekin materialni yaxshisini oldingiz, dodasini oldingiz. Mana 2.5 metr bemalol chiqadi. Qancha buningiz endi? Opa, materialni o'ziga qarang mana. 80. 80 dan 80 dan kam yo'q. Mana. Yaxshiligiga kiying, buyursin. Agar o'xshatib tiksa, tikuvchisi yaxshi panaqa qiladi. Hozir bo'ling. Mana adreslar bor, mana chiroyli adreslar bor o'zingizga mana Bahorga. Mana adres bor, juda ham chiroyli adres mana. Mana oxirgi kelgan materiallar. Voy, siz qanaqa xotinsiz, a? Voy. Voy, qanaqa o'lchadingiz uni? Ko'zingiz oldida hozir o'lchab berdim. Ku nima? Mandan nima pretenziya qilyapsiz menga? Tikuvchiga olib bordim. Tikuvchi ko'zimni oldida o'lcha. 220 chiqdi. Voy, menga qarang, qanaqa 220? Hozir ko'zingiz oldida o'lchadim ku, yana o'lchab beringman buni. Voy, bola, qanaqa qilib? Qattan bilaman, tikuvchi sekin kesib olgandir balki. Siz qattan bilasiz, tikuvchi tikuvchilarchi material farqiga boradi o'shalar ham. Bildingizmi? O'shancha shartta kesib ola qolishadi. Sizlar qilasizlar buni, yo'lini qilasizlar. E, menga qarang, men buni tarozga solganim yo'q. Tarozda yo'lini qilsa bo'ladi, bunda yo'lini qilib bo'lmaydi. Qanaqa cho'ziladi? Mana 2.5 metr shunda ko'rinib turibdi-ku. Ko'rinib turibdi-ku 2.5 metr. Tikuvchilarni o'zi o'g'ri bo'ladi. Bildingizmi? O'sha o'ziga qolmasa-chi tikuvchilar hech qachon qo'yni tikmaydi. Bo'lmagan gap. Qo'ysangchi bering. Mana ikkan. Pulimni qaytarib bering. Qanaqa pul? Bo'lmasa boshqa. Menga qarang, men arendaga berib yubordim pulni. Mani boshqa materialim yo'q. Mashina o'zi qolgan. Mani pulim yo'q. Mana olib ketsangiz shuni olib keting, mani pul yo'q. Men o'sha men nima qilaman men? Voy, o'sha tikuvchidan so'rang. Tikuvchiga ayting, u bu narsani mayli men qora boraman, bir narsa qo'shib qo'yarsa bo'ladi-ku. Tuba qildim. Men oddiy qora material oldim. 2 xil, 3 xil material tikdim. Voy, kombinirovanniy bo'ladi. Voy, tuba qildim. Mana boshqa men pulni berib yubordim o'sha arendaga. Men ham arendada joyda o'tiraman. Nima qilishim kerak endi? Endi mana shu bori shu. Bo'lmasa yo'q, bo'lmasa 2-3 kun kutasiz. Men sotaman, keyin pulingizni qilib beraman sizga. Men kechgacha buni tiktirishim kerak, ertaga men kiyishim kerak dedim. A, chiqadi-ku. 2.5 metrda turma o'ziga o'lchab berdim-ku shuni. Qarang, sizlarga yaqinga olib kelib bersang hamchi sizlarga yoqmaydi-a? Hozir qancha pulingiz, qancha vaqtingiz ketadi o'sha yerga borish uchun? To'g'ri halol qil ish qiling. Voy, halol bo'lmaydi nima bu? Men ko'zingizni oldida o'lchadim. Ko'pini ko'zingizni oldida. Santimetr ham uchlab qolasiz. Voy, qanaqa 30 santimetr? Halol yetsa bo'ladi. Qanaqa 30 santimetr? Men buni ko'ryapsizmi? Ba'zi bir materiallarda cho'zsangiz bir 10-15 santimetr cho'zilib ketaveradi. Har bir insonning xulqi atvori o'ziga bog'liq. Uni o'sha miya qotgandek o'rgatib bo'lmaydi odamlarga. Buni yuki shunaqa kattaki, bular javob savol javobi oxiratgacha. Oxiratda ham agar to shu haqqi egasi voz kechmaguncha marhum azobda yotaveradi. Bu hadislarda bor. E shunday qilibman, tirikchilik qilib ko'zganim yo'qman. Qanaqa tirikchilik, nima deyapsiz? Bu tarozdan tirikchilik qilsa bo'ladi. Bundanqa bo'lmaydi. Katta bozorga bormadim, shu yerda yaqingina ekan, ola-sola tiktiraman deb. Endi katta bozorga boraman. Boring, boring, boring. Boring, boring. Ushlang mana. Boring, katta bozorga boring, sizlarga yaqinlik olib kelib berib, yaxshilik qilsa ham yoqmaydi. Tavba. Sizlarga hech yaxshilik yoqmaydi sizlarga. Bo'lsa qayapsizmi shu bilan endi? Odamlarni haqqini yeb, odamlarni haqqiga xiyonat qilib, yeb qo'ying. Mani bozordan qoldirmang, mani yo'limni to'smang, boring, hozir savdolar kelib qolishadi, boring, boring. Xalqimiz bekorga o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deyishmaydi. Qancha malomat toshi yog'ilsa ham, nafsi yo'lida hayosizlik bilan zirqlangan yuzlarga zarrachalik qizillik yugurmaydi. O'zgalarning haqqidan huzurlanayotgan ayol bir kun kelib bu haqlar yo moliga yo joniga kulfat keltirishi xayoliga ham kelmaydi. Bunyod! Bunyod! Bo'laqo bolam, bo'laqo choy sovudi, bo'laqo bolam. Bo'laqo, do'koningni ham vaqtliroq ochgin. Ertalabchi. Farishtalar ertalab beradi. Hamma nimani? Nima beradi? Baraka beradi bolam. Barakasini ertalab bersin, ozgina uxlab borsam bo'lardi.
من بالاگم تو گنم یکتا یک خلاصی نکاره این سرم بخورم خور، ها باقچه که اوزم آبارم این آلمم مگز لدنم آگین آب بولم سنگه، سنگه قوات بولده بولم آنیم ارگوشم اوز کچه کوردیز، اکتا خوی ساتتم انو مالی یرمونو ساتو بولدم ملاییت، ملاییت، آمدینی بیرسم بولم اشکلیب من ایتکنم قوستم من ها ای، اونه قده فایده قامیده، اولم اونه قده فایده بومیدیم قامیدیم اوز اوزگی اوچه اوزوزی یقی بیردیم بسه اینچه اونه همه سویه مابند ملا سویه نیکش کم آمیده خواست بلیسن همه از قیتر باکی تشک قیتر سویه بای آنین ارگوزم، ما بارم آن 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 ماخد زور خواستاب لرزم قاب کتا آز همه از من گره تارازه دیگه آچه لده دیب ایشتم آوشان دیگه از گنه بر توریز بیش کسیم تاش تشک بویسیم بولاری کن الکترونی تارازه یا آیه وای اوزه اونو آچه بومیده من یه او تارازه اونو آچه نقله من تو جایدن تکسر بودن که خواستیم بر آرچه گب بولاده اوز شون داقم آدم لرم جا عقلی مست اوز دم عقلی اصلا ولده یو لگم جا زور مست یا 100 گرم 200 گرم رو بیاد کیچان اوزه ده حسابم ده و انچگنه پلو تور 5 کیلو قوات ما فایده است اشکاله بر کنده بولم تور 5 کیلو نه است کیچه اکتا خوی ساتم نه من اوه 35 کیلو دم است وای وای ما 10 کیلو 10 کیلو گی اکو اردم شکلی من هم وقتی را بارم هم بگو شانچه وقتی تردم نه ادم بالا اینه وقتی آبرم اصلا بومید کردیم که من کیچه کنی کیچه چه منم من فیلیال همز بارم ساتا دیگه انجا کیچه مایل بزرگ گرن و قزلن قویدم دی فیلیال دیم از گنا سو داخلی دیب کیسم بیتاس خوب کیار میتر ای باب لب عمل نبیردم 30 سنتی متر ارک بانم برو یگر من چی اوزو چوز را دیگه مثلا او رو وای داد کوچه داش علاقه لی قلیات تو دیه پلوم مخیتر بیرین نمه دیدم قناقه بود دیدم عرین دیگه بیر بردم من پلوم یودم پای دیسن تکوچی که آبردم قطعن بله من بونی آدانم تکوچی که اسمه بگم بسا چی تکوچی که مطلیل خواه مسئول تک میدی که چکا چون مام نقده سیز بوش کسیز بار که سیز یه آرچه گرد نگه پلوم توپای ماش نقه یکم شنقه یکم سیز بوش کسیز نقه قطعن بله من دیم اینگه بارم سن گیت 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 لیکن سیز بهم من دیگه رو آمیسیز دیم نمه گردیم؟ نمه گردیم؟ چونکه سیزگی متریال دیم جب بسه 30 متر نمه 30 سانتی متر دیم 20 سانتی متر سیز 100 گرم دیگه گپ گپ 100 گرم دیگه در حقیقت بازارلارمزده بو تایفه آدملرگه دوچ کلیات کرمز سریم است بونده کشیلر اوزنین انصافسیدگی بلن نفقط اوشه بازار نامنه بلغایده بلکی فرزندلرگه خم خرام پول تاپش یولنه ارگه داده قالی ورسه اولرنین اشه کسبه و تجارت ده برکه بولمیده آیلسه ناتینچ بولده ترازه و اولچودن اروب قالوچه کمسلر اوز آیلسه حتا قونه قوشنه محله کوینین خم برکسگه زرار کتکسی شاقده حدیثلر خم بار پل کوپه ایمانه سویدرد اونه معنیسی شکی پل کوپ آدم خدا نیستن چکار بایی من خرقارم هم پلوم بلم دیدیگم میگسی که شو فکر طول قلد دی چونکه یه نخیطه خیطه ایتمن حالی هم کیچم است این سوده ده ناتور اشلب دیمک بالر هم ناتور اشی کرپیتگرلرن هم کوری هم شد ده اینده حالا دیمک اوشا اویلیمز که مثال کلترش ممکن بر سوده ده اوشا اشلگن انجا دورلده خواهد آلانا اوت پیچکن اوشا کنقدر بر ناتور اش کلگن بوسه کریه که اوشلا یپرشار دیند یاشتگیمز ده شد ده مگزنده شیده ممنقه اش کلده ناتور اش سوده ساتو کلده شو خازم ما شو عائله رو کردم ما اوی عائله سه نگرالر پیدا بگانه دیم اوی ده حالی ده جنجال بولش بنا اساسی تیگ منم که بو فکرم دیم اوش آتا سه دان دیم ناتور قلب کیگان اشلرنه بو نتیجه سه دویلی ما آرام لقمه یگان یدرگان اوش آتا نسه تان سخردن اوزگلرنین حقیقه کوز آلایتریاتگن آنه بولنین ارتنگی تقدیر قنده بولده بلکه ارتگیچی یتیب بارماز بگن نین اوزده حقدارلر نین حقلار جانگه و مالگه کلفت کلترگنه اینقصه صفدادگی کشلرگه ایبرت بولسه عجب یماز اوه بگن بازارم بازار بولده چه کنله هم اسب کتی اوه خدا خوشی نشکره اوه الو ها بولم من که من اویدم ها من اویدم هم بولم کلور بوله این آب کلور نمه دیابسیز نمه دیابسیز ها من اوغلم 16 بلیسه گیت کلیم 16 بلیسه گیت نمه کلده بولم نمه کلده با 16 بلیسه ده رشو همه اون دنده بولده نمه بولده تینچلیمه نمه بولده گپر باقچه دانسو
ko'chada obodalandim, mashinani ko'rdim, bizning mashinamiz deb yugurib o'talandim, o'shur ketdi. Voy! Voy, o'zi yaxshimi? O'zi yaxshimi? Hozir boraman, bolam. Voy, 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 o'g'lisi hozir boraman, hozir. Voy, bu ko'rgilik bo'lmadi endi ya. Voy, ha, nima deysan? Hozir boraman dedim u. Nima deysan, bolam? Tinchlikmi? Opa, men skladdan yig'ashman. Voy, menga qara sklad, hozir qanaqa sklad? Ha, nima tinchlikmi, nima gap? Hamma mollari jo'yotdi. Sklad. Nima? Keling, opa. Bozorlarga ham telefon qildim. Sinalarga, milklarga ham aytdim, tezroq yetib kel, hammasi yo'lib tuga bo'ldi. Voy, anavi domning yoniga bir ayol material magazin do'kon ochib, materiallarni yoyib qo'ygan ekan. Shu to'yga tiktira qolyapti, yangi ko'ynik deb shunday chiqib ketyapsam, ostanovkada ko'rib qoldim. Voy, qaytib bora, voy, yo'lim oson bo'ldi deb borasiz, sola ne materiallarni ko'rib, ichidan bitta koreyski bir chiroyli bir materiali bor ekan. Shuni bera qoling, menga 2.5 metr desam, voy, 30 santimetr kam beribdi. Odamlar shunaqa ham noinsof bo'lib ketganmi, opa? Siz anu Gunnoraxonni aytvasmi? Material sotib o'tiribdi, o'g'li qassobmi? Voy, anu o'g'li qassob bola shuni o'sha ayolni o'g'limi? O'sha ayol bo'lsalar, o'shalarning o'g'lari qassob, o'sha yerda do'kon ochishgan. O'xshaydi ona bola bir-biriga. Voy, o'g'li ham xuddi onasini o'ziga butun go'shtlardanchi urib qolib, hali orasiga suyaklarni o'tmagan go'shtlarni qo'shib sotib, butun mahalladagilar janjal qildi yaqinda. Yo'g'e. Yomon bo'pti deb. Baliq boshidan sasigan ekanda, onasi ham qarang, birovlarni haqqini yeyishdan qo'rqmaydi. Bolasi undan ham battar. Endichi. Shunday xafa bo'ldim. Harommiki halolga uradi deb shuni yetadi. Siqilmay hech narsa qilmaydi. Yaqinda boshiga rosa tashvish tushdi ayollar. Nima bo'ldi? Voy, 5 yashar nabarasini mashina turtib ketdi. Voy, yaxshimish qilib? Yo'q, bo'lmay qoldi de. Xudoning rahmi kelsin endi. Voy, ikkinchi navarasi ham sho'llini invalid bo'lib, nogiron tug'ildi. Voy, to'ba. Voy, shunaqa odamlarni o'ziga urmaydi-da. Mana shunaqa voy, begunoh bolalariga uratdi bu narsa. Voy, voy, voy. Voy, u ayolga rossa qiyin bo'ldi. Hozir tashvish ustiga tashvishda qoldi. Yana omborxonasi ham yonib ketdi. Shundoq qiyinchilikda qolib ketdi. Boshiga tashvish ustiga tashvish tushdi. Xudo yomon jazoladi bu bechollikni. Xudoni o'zini rahmi kelsin endi bunga. Yomon bo'pti, voy, lekinchi. Voy. O'sha kuni men ham dilim juda ham qattiq og'ritgan edi. Voy, Xudoga soldim dedim, lekin bunaqa bo'lsin demagandim. Voy, Xudoim, ey, Xudoni o'zi kechirsin. Voy, to'ba. O'ziga urmasa ham bolasiga, nevarasiga uradi bularni. Men hayotimda ko'rib keldim shu narsani. Oxirida bolalari ko'rib o'qiganlari ko'rganman. Narkoman bo'lib ketganlari ko'rganman. Kelaversin deydi-da, ketaversin degan narsa yo'q. Endi bu qo'pol bo'lsa ham bir mahal bor o'zbeklarda. Yemog'ining qusmog'i bor. Eng yomon narsa shuki, eng qo'rqinchligi. Men afsuski, bola chaqasi azob tortadi. Yo'q, qizi nobob chiqadi, yo'q, o'g'li nobob chiqadi. Yo'q, bir nima deydi, qaytib keladi, yo'q, ajrashadi. Yo'lsa nogiron bo'ladi. Farzandligi urishi eng qo'rqinchli dahshat. Mana shu tarozdan uradiganni birinchi boradigan joyi do'zax. Buni hech kim kechmaydi uni, af etmaydi. Alloh taolo shundoki o'ziga anaqa deydigan hamma narsadan kechish mumkin. Tavba qilganni kechirish mumkin. Bu tarozdan urganni kechmaydi. Metrdan urganni kechmaydi. Aldab sotganni kechmaydi bu. Bozordagi eng og'ir masalamiz eng kundagi shu. Men o'z xohishim bilan, o'z ixtiyorim bilan shu kuzgudagi biz ko'rsatuvga xat yozdim. Shoyatki meni qilgan xatolarim, meni qilgan aybim, meni nafsim oxirida uyimga falakat olib kelgan, uyimga yomonliklarim kirib kelgan nafsim, nafsi baloyim meni. Shoyatki qolganlarga ozgina ibrat bo'lsa, mana shu meni qilmishim, meni kechmishim, mana shu boshimdan o'tgan voqealar. Nabiram Gulday nabiram 4 yoshida vafot etdi. Mashina urvardi. Kelinim homilador edi. Buni hayajonida mana ikkinchi o'g'lini chala tug'di, nogiron bola tug'ildi. Mana hozir bolam ham
منیم تابکنم همه تابکنم شو بالن دوالش که کت وقتی جدیم افسوستم کوزم آچلده لیکن جدیم کیچ آچلده کیچ آچلده بطن مال دنیایم همه سیانم کل بود همه سیانم تمام بود برانه حق حقیقت برانه هیچ قچه کوی مسکن برانه حق براگی هیچ قچه آن بیور مسکن من بلمدم نفسم استلیک قلدم پولگه اوچلگم استلیک قلدم مش خطاگه یول قویدم لیکن سلردن التماس منقه خطاگه یول قوی میلا التماس انصاف سر برکه بیکارگی گپر المسکن آیلم تینچ بوسن دسیلا تابکنم تینچ کنه حلالی یب اترامن دسیلا حلال میکنت قلیلا حلال اشلیلا اینقصه سودایش ده بوجوده هم آغر یا من نرسه یکن آغر جدالیک بود خانه دانم ده آغر جدالیک بود من کوزم آچیل ده آلدم کچره است چون جدیه قلت خویرسی چاهانه دوتر یا آدم یوشه بویده بود کن تدبر ده آدم اسم پرانچه اوزده چون چه اینده خونی نار اونه غیر بومیده مسلمان جدیده یوزده کورپسه برون حقه بود قوکه برون حقه جهنمگه آورده قرق مسعد بیرده آزو گرده او پید خمس همه شو اوزی اوزی آوره نیکی منه اوزی نه خبر ببار مشه پرزن بگه این یومان حالیت تفیده بودتو قوید شکل بیدم چه کب سبب شده حق حق اکتا انسانی بربردن حقنه الله هیچ میدونه وزنی حقی باشه که چرا مسافر وزنی کن که چی ممکن نه اکتا انا خانی که نه هیچ خشن کش میگن و که من مثال چه من حقم سیز گفت که تیم هست سیز من نه کش انا کش میزی کش میاد و اونه بویندی که داد اونه از آب نه یاد برد و انسان چون اتاقانه برنش جای ده بالا گه خطره اوند اخترش کرد ولی خرم منو با خالال من یه مگه منو اون اتوار بیار مگه دیگه نرسنلم Odatda biron bir illat haqida so'z ketganda avvalo uning ildizini qidirishga tushamiz. Xo'sh, o'zganing haqidan xazar qilmaslik, harom luqma yeyishning ildizi qayerda? Yana borib oiladagi bosh tarbiyaga to'qnashamiz. Biz kattalar endi dunyoni anglay boshlagan farzandimiz oldida bemalol o'zgalarning haqqiga xiyonat qilamiz. Farzandimiz qayerdandir biron narsa olib kelsa, surishtirmaymiz. Shuningdek, boshqa ko'plab xatolarni takror va takror qilaveramiz. Qarabsizki, e'tiborimizdan chetda qolgan e'tiborsizligimiz kelgusida o'zimizdan-da qo'shtirnoq ichidagi ustasi farang firibgar kimsani tarbiyalashga asos bo'lganini sezmay qolamiz. Demak, jamiyatdagi qusurlar, illatlar avvalo o'z qilmishlarimizning mevasi ekanligini tan olishimiz lozim. Biroq, bu mevadan o'zimiz bahra ola olmaymiz, negaki u juda taxir mazasiz. Oqibati esa juda mudhish. Shunday ekan, o'sib kelayotgan navqiron avlod o'zganing haqqi tushunchasini to'g'ri anglashida biz kattalarning o'rni va burchi beqiyos. Har holda shuni esdan chiqarmasak bo'ldi.